Hamma narsa olindi mi onasi? Hamma olindi dadasi. Faqat shu mahallamizdagi magazinga maqoqligan kuni kelibdi. Ertaga ishona bersiz bo'ldi. Xotin, har bir kun bu bizga berilgan imkoniyat. Kel shuni bugun ola qolaylik. Ertaga bormizmi, yo'mizmi? Qayerdan bilasan? Ertaga bor prinses saloniga sochlarimni ukatga qilsam bo'ldi chunki yerda katta skidka ketayotgan ekan. Bugun bor, ertaga yo'q insonlarmiz. Qaydam, balki ertaga yoningda bo'lmasligim mumkin. Nafasingizni siqiling. Bugun bora qolaylik xotin. Natijani saqaring qalay chiqibdi. Yaxshimisiz? Yaxshi, yaxshi. Xursandmisan? Sen xursand bo'lsang bo'ldi. Narsalarni amallab o'zing uyga olib kiraver. Men ishga ketdim. Ishxonadagi o'rtog'im komaga tushib qopti. Uni o'rniga ham o'zim ishxonada bo'laman. 3 kun uyga kelmasligim mumkin. Bolalarga yaxshi qara, ota. Xo'p, dadasi, o'zingiz ehtiyot qiling. Sichirik bo'lsin deb ish qilib. O'xshadimi? O'xshadi. Senlarga toqqa chiqsam yomon qiyin bo'lib ketdi. Voy yozdi ham yarim o'tib ketib qoldi. Bahona qilavermasdan o'rtoqlarga bunda qo'shilib toqqa dachaga chiqib tur. Videoni kerakli odamlarga tirs etkizib jo'natib qo'yasiz. Sud. Ijaqda kesdi sud. Onda nega bera qaytmas?